assalomu alaykum virtual darsga xush kelibsiz siz bilan farhod Dadajonov. dadajonovkorga bag'ishlangan darslarimizni davom etamiz. bugungi darsimizda Entity framework Core bilan ishlashni boshlaymiz avvalo Entity framework Core ni loyihamizga o'rnatib olishimiz kerak hozirgi holatda shu turishda loyihamizni presentation business logic va data access layerlari qatlamlari hammasi bitta mana shu staff management degan projektda de joylashgan endi dasturni qanday katta kichikligiga qarab haqiqiy loyihalarda odatda mana shu barcha qatlamlarni alohida projekt sifatida saqlanadi keling biz ham mana shu qoidaga rioya qilib ushbu data access degan yangi projekt qo'shamiz va entity frameworkga tegishli bo'lgan fayllarni modullarni ana o'sha uh, data access projektda de saqlaydigan qilamiz demak buning uchun salutionga 10 tugmani bosib add new project qilamiz bu yerda pastroqqa scroll qilib class library.net dotnet standartni tanlaymiz csharp tildagi .net standart turidagi loyihalarni ham .net core ham .net frameworklarda ishlatishimiz mumkin nextni bosamiz endi loyihamizga nom berishimiz kerak keling loyihamizni nomini demak staff manajement nuqa data access deb beramiz staff management data access createni bosamiz mana yangi projekt yaratib qo'yildi keyin mana bu klassni o'chirib tashlaymiz uni bizga kerak yo'q. Demak, klass ketdi ushbu projectni cs projektini dotnet standartni versiyasini ikkiyu bir qilib qo'yamiz saqlab qo'yamiz doet standartni ikkiyu bir versiyasini ishlatmoqchimiz endi asosiy staff management loyihamizdan mana shu data access loyihasiga reference qo'shamiz buning uchun mana bu dependeni o'n de, tugmani bosib add project reference va bu yerdan Mana shu data access projekti tanlab turib OK bosamiz shunda mana project reference qo'shiladi ya'ni mana bu data access ichida yaratgan barcha klasslarimiz obyektlarimizdan endi mana shu asosiy staff management loyihamizda foydalana olamiz keyingi qiladigan ishimiz keling mana bu models papkasini data access projectga o'tkazamiz demak buni kopiya qilib mana bu yerda paste qilamiz va bu yerdan buni o'chirib tashlaymiz hozircha namespacelarni o'zgartirmay turamiz uni keyinroq o'zgartiramiz keyingi qiladigan ishimiz keling ushbu data access projectga entity framework codni nuget pakeini o'rnatamiz buning uchun o'ng tugmani bosib manaje nuget pakejga kiramiz brouser qilamiz va bu yerda uni izlaymiz microsoft nuqta entity framework sql serverni o'rnatmoqchimiz aslida siz loyihangizda qaysi databezsdan foydalanmoqchi bo'lsangiz entiti frameworkni aynan o'sha tegishli nuget pakecini o'rnatishingiz kerak bo'ladi Biz darslarimiz davomida sql serverdan foydalanganimiz uchun entity framework nuqta squl server degan nuget pakecni o'rnatamiz endi agar sizning holatingizda database Postgres, MySQL yoki oracle bo'ladigan bo'lsa o'sha tegishli nugat pakeini topib o'rnatishingiz kerak bo'ladi entit frameworkni support qiladigan o'sha database provider'larni o'tgan safardagi darsimizda qaysi saytdan ko'rishni bilib olgan edik biz hozir sql serverni o'rnatamiz OK ni bosamiz litsenziyaga rozi bo'lamiz mana paket o'rnatib qo'yildi ammo bu yerda bir qancha xatolar chiqdi ya'ni bular o'sha moduls papkasini alohida projektga o'tkazganimiz uchun bu xatolar paydo bo'ldi keling ularni ko'ramiz mana xatolar o'z o'zidan yo'q bo'lib ketyapti build qilib ko'ramiz demak barcha xatolar yo'q bo'ldi judayam yaxshi endi entity framework yordamida database bilan ishlab olish uchun bizga dib context degan klass kerak bo'ladi chunki ma'lumotlar bazasi bilan bo'ladigan barcha ishlar aynan o'sha dib context orqali bajariladi demak buning uchun mana bu data access loyihamizga yangi klass qo'shamiz klass va klassni nomini keling ap db context deb nomlaymiz mana klass yaratildi keling uni darrov public qilib qo'yamiz va ushbu aptb context klassimiz entity frameworkning dib context degan klassdan inherit qilingan bo'lishi kerak demak uni import qilib olamiz. core namespace dan. endi ushbu dib context klassidan foydalana olishlik uchun unga dib context options degan obyekt kerak bo'ladi va u options obyekti uni konstruktordan injek qilib berib yuboriladi shuning uchun bu yerga konstruktor qo'shamiz va uni konstruktoriga o'sha db context options klassiga mansub bo'lgan obyektni berib uboramiz endi uchburchak qavshlar ichida uni turini berishimiz kerak uni tur sifatida mana shu o'zimizni aptb context klassini ishlatamiz keling obyekt nomini options deymiz a mana shunday va ushbu klassimiz dib contextda inherit bo'lgani uchun uni besedagi konstruktorni ham chaqirib qo'yib unga mana shu options obyektini berib yboisimiz kerak bo'ladi yani odatda mana bu inherit qilingan joyi pastga olib qo'yiladi mana shunday ya'ni ushbu yani options obyekti mana shu apdb contex yaratilayotgan vaqtda unga konstruktordan injek qilib berib yuboriladi demak mana konstruktorimiz tayyor bo'ldi keyingi ishimiz data jadval bo'lib saqlanishi kerak bo'lgan dasturimizdagi barcha klasslarni dbset xossasi yordamida yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi bizani holatda demak modullarni ko'radigan bo'lsak bizada hozircha bittagina o'sha şey, staff degan klassimiz bor ya'ni biz mana shu staff klassini data alohida jadval ko'rinishida saqlamoqchimiz shu sababli uni mana bu yerda ya'ni dib kontekstda alohida dib set ko'rinishida xossa qilib yozamiz demak yozamiz Prop deb yozib 2 marta tabni bossak bizga property ni kodi qo'yib beriladi ushbu xossani turi sifatida db set deb beramiz va dib setga uni turi sifatida staff klassini beramiz keling uni import qilib olamiz Mana shunday Property nomini keling staffs deb plural ko'plikda de yozib qo'yamiz mana shunday demak mana db context falimiz tayyor bo'ldi endi keyingi qiladigan ishimiz mana shu ap db context klassimizni dasturimizda servis sifatida ro'yxatga olib qo'yishimiz kerak dasturimizdagi servislarni qayerda ro'yxatga olardik agar startup klassida degan bo'lsangiz javobingiz to'g'ri startup klassidagi konfigur servisiz metodida yozamiz servissiz nuqta buning uchun ad dibi kontekst yoki addibi kontekt pull degan metodlardan foydalanamiz context pool puldan foydalanish den performance tomonlama addibi kontekstdan foydalanishga ko'ra tezroq bo'ladi chunki bunda db context obyekti so'ralgan vaqtda agarda u obyekt oldin yaratib qo'yilgan bo'lsa o'sha şey yaratilgan instans ishlatiladi db context esa har safar yangi instance yaratiladi shu sababli mana yani shu uh, adibi context Pool performance tomonlama tezroq ishlaydi uh, bu xuddi o'sha database databes onnetionpga o'xshagan narsa agar ado bilan ishlagan bo'lsangiz bu, bu haqda bilasiz adibi context pulni yozib uchburchak qavslar ichida dib contektni berishimiz kerak bizni holatda app DB Context klassini beramiz va uni name spaceni import qilib olamiz endi hostni ichida options ni berishimiz kerak demak yozamiz options ushbu options yordamida e, mana shu db context aynan qaysi databeys provayderni ishlatishi kerakligi yoziladi Bizning holatda biz sql serverdan foydalanmoqchimiz shuning uchun use sql server metodini ishlatamiz hozircha bu qizil bo'lib turibdi uni import qilib olishimiz kerak mana use server ni import qilib olamiz endi bu yerda ham qavslar qo'yib uni ichida connection string berishimiz kerak demak ko'rib turganimizdek mana use sql server, yani koyup, connection, string bana, use SQL server connection string obyektini qabul qiladi string ko'rinishida connection stringni hard kod qilib o'tirmasdan uni odatda upsetting json faylda saqlanadi va bu yerda uni o'sha yerdan import qilib olinadi App apsettingndan connection String'ni import qilish uchun mana bu i configuration interfeysiga mansub bo'lgan config obyekti ishlatiladi de. demak yozamiz config nuqta get connection string va bu yerda connection stringni nomi beriladi keling uning nomini staff db deymiz demak mana bu kodni yozib qo'ydik va keyingi qiladigan ishimiz nima keyingi ishimiz mana shu konnection stringni o'sha apsetting jesonde yozib qo'yish Buni saqlab qo'yamiz va upsetting stationga o'tib ko'rib turganimizdek bizda hozircha connection string mavjud emas demak mana bu welcome message messegeni bizga keragi yo'q bu yerda yozamiz yangi section qo'shamiz connection strings degan va bu yerda o'sha şey, dasturimizga kerakli barcha connection stringlar yoziladi Bizning holatda staff db degan connection stringni yozamiz ya'ni connection kaliti uni nomi staff db bo'ladi va bu yerda uni o'sha databezga ulanish xossalari yoziladi birinchi bo'lib server xossasiga qiymat beramiz ushbu darsimizda biz sql serverni local db versiyasidan foydalanamiz ya'ni local db o'sha sql server expressni dasturchilar uchun mo'ljallangan maxsus versiyasi shuning uchun yozamiz demak uni nomi quyidagicha bo'ladi local dib ms sql local db deb yoziladi nuqta vergul qo'yamiz Keling, mana bu escape ni 2 marta qo'yamiz nuqta vergul qo'yib undan keyin database ni ko'rsatishimiz kerak demak databezni nomi keling staff db bo'lsin bizda hozircha bu database mavjud emas bu database ni bizaga keyinroq entity Framework fraeokodni o'zi yasab beradi ya'ni biz code first codrocdan foydalanganimiz uchun e, maxsus buyruqlarni yozganimizda mana shu database e, SQL serverni ichida yaratib beriladi endi databezni yozganimizdan so'ng ushbu database, son, database serverga e ulanishdagi autentifikatsiya usuli beriladi e, buning uchun kerak bo'lsa o'sha SQL serverning login parolini yozish mumkin yoki ushbu dasturimiz windowsda ishlaydigan bo'lsa o'sha Windows foydalanishimiz mumkin endi SQL serverni credentiallarni config faylda saqlash xavfsizlik tomonlama noto'g'ri hisoblanadi shuning uchun keling biz o'sha şey, windows ausenticationd foydalanamiz buning uchun integrated security barobar true deb yoziladi ya'ni bu holatda autentifikatsiya uchun windows authentication ishlatiladi ya'ni ushbu dasturimizni windows account ishlatayotgan bo'lsa SQL serverda o'sha şey, windows accountga tegishli dtabga dostup berilishi kerak mana shu yo'l bilan biz connection stringda credentiallarni saqlamaslikka erishamiz mana connection stringimiz ham tayyor bo'ldi shu yerda bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi bugungi darsimizning source kodlari har doimgidek yethubdai Core darslari repozitoriyda işte. 33 uchinchi dars papkasida saqlanadi e'tiboringiz uchun rahmat